bismillahi alhamdulillahi va ssalotu ala rasulullah savol internetda kofirlar tomonidan rasululloh sallallohu alayhi vasallamning rasmlari tarqatilyapti ekan yani, deb bir surat tashlabdilar bir yashil salla kiygan insonni rasmini qo'yishgan qop qora soqollik qora qoshlik inson suratda tasvirlab endi shuni bir kishi bilmasdan rasulullohni surati ekan mana bu deb ko'rsatsa ba'zilar uni kofirga chiqaryapti sen kofir bo'ldingbu ishing bilan shu masalalarni bir şey bayon qilib bering debdilar haqiqatda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yoki har qanday shaxsni suratini chizishlik bu kabira gunoh o'zi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni suratini chizish hal qo'ying har qanday shaxsni tirik jonni rasmini chizish kabira gunoh rasululloh sallallohu alayhi vasallam deganlar alloh la'natlasin tasvirchilarni degan nafaqat rasululloh har qanday jonzotni rasmini chizsa ham ya'ni alloh subhana taolo hadis xususiyda aytganm kim ekan u men yaratgandek yarataman degan yani. bir zarrani yaratishsinchi degan ya'ni, yani allohni yaratishligiga o'zini o'xshataman deb rassomlik qilgan undan ham zolimroq kim bor degan ma'noda hadis xususiga kelgan shuning uchun ham bu tasvir haqida hadislar oyatlar o'z o'rnida ularni batafsil aytganmiz u tasvir xoh chizilsin xoh chizilgan tasvirda tarqatilsin hammasi bir yo'la shu hukmga kiradi shuning uchun ham nafaqat hozir mana bu rasululloh salllohu alayhi vasallamni chizib tarqatilayotganligi balki ba'zilar hozir mana umar roziyallohu anhu deb u kishini rasmini tarqatyapti filmlar ishlab chizib chiqib kerak bo'lsa yoki ba'zilar katta katta imomlarni tni yani, rasmi ekan deb chizib chiqib mana shunga o'xshagan odam bo'lgan ekan deb yoki ba'zilar abu hanifa rahi rasmi ekan deb chiqib yozib chiqib yoki mana shiyalar hasan husayn roziyallohu anhular o'shalarni ali roziyallohu anhu o'shalarni rasmlarini tarqatib yurishadi chizib masjidlarga osib yurishadi hatto hali tug'ilmagan imom mahdidni ham rasmini chizib chiqqan ular alloh alam tug'ilgan tug'ilmagan lekin nima bo'lganda ham o'sha hali bizga ayon bo'lmagan o'sha kishini ham rasmini chizib chiqishgan shuning uchun ham men o'ylaymanki hozir aynan mana shu suratda ko'rsatilgan ma'no bir yashil salla kiygizib ana shunaqangi qiyofada hozir chizib bir shaxsni ko'rsatib mana shu rasululloh bo'ladi deyish man shiyalardan chiqqan narsa bu endi ular chizaveradi har narsani aytdikku ay roziyallohu anhuni ham chizishgan ular hasan husayn bular musulmonlar ichidagi nasorolar bular nasorolar mana iso alayhissalomni ham chizib qo'yadi masjidiga maryam onamizni chizib qo'yishadi va hattoki jabroilni ham bir farishta qilib uni ham rasmini chizib qo'yishadi hattoki maryam onamiz u kishiga ruh puflanayotgan paytda farishtalar kelgani jabroi alayhissalom va u kishiga boshqa shunaqangi farishtalar kelganligini ham chizib qo'yishadi ular cherkovlarida haligi qanotli bir bolachalarni rasmini chizib qo'yishadi bu shiyalar musulmonlarni ichiga kirib olgan nasorolar bular xuddiki s u shiyalardagi aqida nasvoniylar aqidasi shu nasvoniylarda ham uchta iloh bor <laughs> u shiyalarda ham uchta iloh bor <laughs> ali roziyallohu anhu fotima roziyallohu anhu va u kishini bolasi husayn roziyallohu anhu hasanga uncha e'tibor qilishmaydi ularni chunki hafsasini pir <laughs> qilgan hasan roziyallohu anhu qisqasi bu ish mana shu shiyalardan chiqqan balo ya'ni rasululloh rasulullohsalllohu alayhi vasallam deb rasm chizib chiqqan bo'isa agar a ya'ni aslida rasululloh sallalohu alayhi vasallamga tuhmat qilib u kishini haqoratlab rasm chizib chiqayotganlarku bu yahudlar nasroniylar haligi yevropadagilar ular lekin mana bunaqangi qilib rasulullohni orqasiga quyosh qo'yib go'yoki o'zicha rasulullohni bir chiroyli sifatlarda ko'rs debman degandek qilib chizish shiyalardan chiqqan balo bu ya'ni albatta buni tarqatish harom haromuda shubha yo'q rasuloh salllohu alayhi vasallamni suratini chizish va uni tarqatishlik bu kabira gunoh bunda shubha yo'q hech kim uni shubha qilmaydi ijmo nimaga desa chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yolg'on to'qish bo'lib qoladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni masalan hozir mana qarang mana shu suratda soqollarini bir chizib qo'ygan soqollik soqol bo'lganda ham bir o'rtacha soqol holbuki Rasul sallalohu alayhi vasallam sifatida sahobalar aytishgan rasululloh sollallohu vasallam soqollari qalin uzun inson edi hattoki ikki yelkalarining orasini to'ldirib turadi hatto orqadan ko'rinardi deyilgan soqqollari bu yerda chizganini qarang Rasul sallallohu alayhi vasallam deb turib soqollarini bir kaltagina haligi qo'pol qilib aytsak bir modniy soqol qilib qo'ygan ya'ni A bu aslida tuhmat Rasul sallallohu alayhi vasallamga bu sunnatga tuhmat bu ya'ni rasululoh sallloh alayhi vasallamni hattoki masalan qoshini chissa o'sha şey, haqiqatda rasulullohni qoshidek bo'lmasa tuhmat bo'ladi rasululloh salllohu alayhi vasallamga va rasululloh sallllohu alayhi vasallamga istig'fof bo'ladi ya'ni u kishini arzimas sanash olloh bir hikmat uchun rasululi sallallohu alayhi vasallamni bizdan maxfiy qildi mana ya'ni biz bilmaymiz u kishini ko'rmaganmiz faqat eshitgan narsamizga iymon keltiramiz olloh shuni taqazo qildi hikmati va ollohni bir allazina yu'minuna bil degan oyatiga iymon keltirish shundan bir musulmonlarga nasiba bo'lib qoldi g'aybga iymon keltiramiz ha endi kimdir kelib olib ollohni shu hikmatini poymol qilib buzaman deb mana rasmi yasab chiqsa allohni hikmatiga va mutlaqo shu rasulullohni bir haybatiga bu odam putur yetkazayotgan bo'ladi shuning uchun uni kabia agar buni haqorat uchun qilsa kufr va bunda hech qanday shubha yo'q alloh subhana taolo oyatda aytgan olloh va al-akhirah." Alloh va rasuliga ozor beradiganlarni Alloh dunyo oxiratda la'natlagan degan bu kufur ya'ni agar ozor berish maqsadida qilsa uni yozgan chizgan ham tarqatgan ham lekin ho'p shu ishni endi hozir mana bir inson bilmasdan shu rasmni rasululloh deb qo'yibdi qo'yibdiekan masalan internetda topibdida shuni rasululloh aslida bu kishiga bu uzr emas internetda topgan narsani ishonib ketaverishligi rasululloh salllohu alayhi vasallam hadisda nima deganar kishiga hamma eshitgan gapini olib gapirib ketaverishligi yolg'onchiligiga gunohkorligi kifoya deyilgan internet bu gala shunaqangi yolg'onchi narsalar to'la tiqilgan bir haqiqatlar ham bor lekin ana shu bir sobitmas narsalar to'ldirilgan joy internetda nima bo'lsa shuni olib hadis bo'lsa hadis ekan deb oyat bo'lsa oyat ekan deb kerak bo'lsa ya'ni yoki rasm bo'lsa shu rasm ekan deb turib tarqatilavermaydi o'z navbatda u kishi ham shu narsada gunohkor bo'lgan ho'p lekin gunohkor bu odam hozir so'rayapti shu rasulullohmi deb endi kofir bo'ladimi shu bilan desa yo'q albatta haqiqatni aytayotganlaridek ey odamlar men bilmaganimdan so'rayapman shu narsani haqiqatda shundaymi deb johillik qilgan bo'lsa gunohkor johilligi uchun ya'ni u kishi shu darajada shu narsani bilmay dinida shu darajada rasululloh sollallohu alayhi vasallam kimligini u kishini ya'ni shunaqangi suratlarini chizish mumkinemasligini shu narsalarni bilmay yurgan bo'lsalar albatta gunohkor bo'ladi lekin kur darajasiga borishlik bo'lmaydi nimaga shuncha yuqorida aytilgan oyat hadisda qanday ketdi desa chunki mana qarang biz aytdikki surat chizish mumkin emas nimaga chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yolg'on to'qish bo'lib qoladi bu dedik raululoh <chat> sallohu alayhi vsllam surati endi aynan shu yolg'on to'qish hadisida bitta nuqta bor bir dona so'z o'shani qayerda biz tashlab keta olamiz qanday biz yana shuni unutib keta olamiz rasulullo sallallohu alayhi vasallam hadisda muttafaq alayh hadis bu mutavotir hadis bu kim qasddan menga meni haqqimga yolg'on to'qib gapirsa joyini jahannamdan tayyorlabsin deganlar ana shu joyda mana qarang mutaammidan degan joyi ya'ni qasddan degan joyi endi nima degani shu qasddan degani hambir odam qasddan bilmasdan rasululloh haqida gapirib qo'yibdi rasm tashlagan ham xuddi shu hukmga kiradi endi shu bilan kofir bo'ladimi yo'q rasululloh salllohu alayhi vasallam qasddan deyapti qasddan kim shu ishni qilsa kofir bo'ladi deyapti hozir bu odamda qasdi yo'q shumi deyapti so'rayapti bu sizdan mazharalaganda <laughs> edi unda farqi yo'q edi ya'ni mazharalash chunki u qasddan bo'ladi haqiqatda hech qachon mazharalash bexosdan bo'lib qoldi deyilmaydi qasddan inson o'zi esiqushu joyida turib mazxaralaydi shuning uchun mazxaraladimi kofir bo'ladi inson lekin bu rasmni mana shu rasulullohmi deb ko'rsatsa rasulol sllohahi vasllamni shunaqa deb chiqishibdi deb ko'rsatsa bu odam kofir bo'lib olmaydi chunki bu odam rasulullohni mazxaralash qasd qilganimi qasd qilmaganmi o'zini qalbiga havola qilasiz niyatiga havola qilasiz bunday qilmaganman desa biz zohirni olishga buyurganmiz sirni ollohga ichida nimani nazarda tutganmiz bizga bunaqangi ishni qaytib qilma deyiladi tavbaqa istig'for deyiladi shu bilan bu insonni ishi tugaydi albatta bu narsalarda işte, yana takror aytyapman bu kishiga uzr berishdan maqsad takfirda yaxshi chiqibsiz degani emas yoki bilganingizni qilib shunaqa qilib yuring degani emas albatta inson bu haq darajada rasulullol alayhi vasallamni haqqni hurmatini bilmasligi aslida og'ir gunoh faqat bu bilan u kishini bir kofir yoki boshqaga chiqarilmaydi ya'ni allohu alam